Toshkentda Eron innovatsiyalar va texnologiyalar uyi ochildi. Ilm-fan sohasida ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish, tadqiqotchilar o'rtasida o'zaro bilim tajriba almashish, texnologiyalar transferi, innovatsiyalar ekotizimini yaxshilashga qaratilgan loyiha ayniqsa yoshlarga keng imkoniyatlar taqdim etadi. Unda Tehrondan onlayn tarzda Eron prezidentining fan va texnologiyalar bo'yicha o'rinbosari hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri ishtirok etib, ikki davlat o'rtasida ilm-fan, innovatsiyalar va ta'lim sohasidagi aloqalarni yanada mustahkamlash, bu borada o'zaro hamkorlik loyihalarini amalga oshirish haqida to'xtaldilar. کارهای زیادی جهت در واقع ارتقاء سطح روابط علمی و فناورانه دو تا کشور انجام شده. Hozirgi kunda ikki mamlakat o'rtasida ilm, fan va innovatsiya yo'nalishida juda ko'p hamkorlik olib borilmoqda. Biz Eron texnologiyalar va innovatsiyalar markazini O'zbekistonda ochishga muvaffaq bo'ldik. Bu har ikki davlatda mavjud yangi texnologiyalar, innovatsiyalarni bir-biri bilan almashish. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlar Eronga yetkaziladi. Eronning esa yangi texnologiyalari O'zbekistonda ham joriy etiladi. Asosiy maqsad ilmiy innovatsion markazlarning o'zaro hamkorligini kuchaytirish. Hozirgi kunda bu markazning asosiy yo'nalishlari energetika, tibbiyot, qishloq xo'jaligi va axborot texnologiyalaridir. Bu yo'nalishlarda 30 dan ortiq kompaniya bilan bitim imzolashga erishdik. Toshkentdagi Eron innovatsiyalar va texnologiyalar uyi ilmiy asoslangan yangi texnologiyalarni O'zbekistonga joriy etish uchun ishlab chiqilgan xalqaro dasturning bir qismi hisoblanadi. در ازبکستان زندگی کردیم متوجه شدیم که سیاست های biz bir necha yildan beri O'zbekiston bilan yaqin hamkorlik qilamiz. So'nggi yillarda mamlakatga sarmoya kiritish uchun imkoniyatlar yaxshilangani, qolaversa davlatlarimiz o'zaro mustahkam madaniy aloqalar o'rnatganini e'tiborga olib, loyihani Toshkentda amalga oshirishga qaror qildik. Asosiy maqsadimiz O'zbekiston va Eron olimlari, ishbilarmonlari, biznes vakillari hamkorligini yaxshilash, tomonlarni bir-biriga yanada yaqinlashtirish. Mana ikki davlat orasida innovatsion, ya'ni yangi texnologiyalar bo'yicha shartnomalar tuzildi. Buni yaqinda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan aqlli gaz hisoblagichlari bilan shartnoma tuzildi. Undan tashqari yoshlarni u yoqqa o'qishga yuborish, ularning yoshlari kelib bizada o'qish, mana bizani 1-chi, 2-chi, 3-chi qavatimizda IT texnologiyalar bo'yicha dasturchilar birgalikda Eron bilan shu yangi dasturlar ishlab chiqarildi. Ilm fanga qiziquvchi, o'z g'oyasi, startap loyihalarga ega yoshlar uchun yana bir tugal infratuzilma mavjud. Toshkentdagi Eron innovatsiyalar va texnologiyalar uyi yangi imkoniyatlar bilan o'z eshiklarini ochdi.